Assalomu alaykum. Men Elmurod Ahmadjonman. Men shu registr markazida 7 oy o'qidim va Westminster litseyiga o'zbek tili yo'nalish bo'yicha 1-o'rin bilan kirdim. Men bu yerda matematika bo'yicha Aljonakaga o'qishga keldim. Registrni menga oldinlar qarindoshlarim va yaqinlarim kelib tushardi, shunga maslahat berishganga kelish boshlagan edim. Lekin ancha kutganimga qaraganda yaxshiroq bo'ldi, chunki buni olmagan kurs joylarimda ko'pincha men kelgan vaqtimga qarab hisoblardida vaqt tugadi, kesara darslar tugatib faqatgina shu bergan vaqtda o'qishardida, undan keyin darsdan ustoz chiqib ketishar. Matematikada masalan har bitta o'quvchi yaxshi tushunsin deb har bitta o'quvchi individual mavzularni tushuntirishdi va yana shu yoz bo'yi imtihonlarga tayyorlanib turli xil qo'shimcha vaqtlar testlar berish, testlar tekshirib tahlillar qilib imtihonga tayyorlandik va yana shu imtihonda boshda o'zbek tili bo'yicha topshirganlar ichida taxminan bir 2400-2500 o'quvchi edi. Birinchi bosqichda matematik ingliz tili ko'rinishida olinganida bir undan 500tasi o'tdi va undan keyin DTM test olinganida undan bir 56 o'quvchi saralab olindi. Yoz boshlandiki, maktab tugadiki, ular uyda o'tiraversammi, sen hali imtihon topshirsin kerak deb chaqirib olishdi va kun bo'yi mavzular tushuntirish, testlash, turli xil DTM testlarini ishlab bilimimizni kuchaytirdik. Biz imtihonga borganimda men kutganimdan qaraganda ancha osonroq testlar tushdi. Ingliz tilidan ham biz grammatikani mustahkamlash uchun 2-3 marta qayta grammatikani to'liq tugatdik mustahkamlash uchun va har dars bizga to'g'ri lug'atlar berardi. Registrga 7 oy kelganimizdan umuman registrga kelganda afsuslanmadim, chunki bu yerda asosiy berdagi o'qituvchining asosiy mo'jarish o'quvchilarni niyatiga yetishi, hammasi niyatlariga orzulari ham yaxshiroq joyga o'qishga kirib o'qib ota-onasini yuzini yerga qaratmasligi, gerlayib ko'chada o'qish kirgani bilan faxrlanib yurishini erishishini ustidan asosiy niyatidir. Men buni qolganlarga ham maslahat beraman. Meni registrni filiallari juda ko'p ekan. Bu endi hamma o'ziga yaqin filialga kelib o'qisa hamma yer qulay ekan. Registrni ko'pligi, ta'lim darajasi juda a'lo darajada ekan. Hammaga maslahat beraman shu o'qishni.